Aka, qayerdan keldingiz? Men G'allaoroldan, O'smat Farhoddan keldim. G'allaoroldan, Usmat Farhoddan rulay kolonka xizmatlari uchun kelganlar, Instagramdan ko'rib. Boshidagi holatni ko'rdingiz, aka? Ha, u holatini ko'rdim. Hozir ko'rib o'zim quvnab yangiday bo'lib ketdi buni hozir. Boshidan oxirigacha, ichlarini Hamma tozalaganimizgacha tomonini ko'rdingiz, ha? ko'rdim. O'zingizga ko'rsatdik shaxsan. Tozalab, yuzim bilan yuvib, anavilar bilan tozalab, hammasini joy-joyida qilib, mana hozir holatini ko'rib o'zim quvonib ketdim. Yo'qda, aka. Xudo xohlasa, Butun G'allaorolga tavsiya qilamizmi? Shunday. Aka, 6 oy top-toza garantiyasi bilan qilib beramiz. Qanday holatni, qaysi holatda haydashi o'zingizga bog'liq. 6 oy top-toza garantiyasi bilan, aka. 6 oy ichida nimadir, misol uchun, bo'lib qolsa, rulay kolonkada o'zimiz бесплатно qilib beramiz, aka. Ishonchingiz uchun rahmat sizga. Xizmatlar bo'lsa kelaverasiz. Mayli, rahmat sizlarga. Hamma shu sizlar bilan da bizlar mashinada yuramiz sizlar bilan. Kelinglar, akalar, sizlarnikini ham chiroyli qilib beramiz. 6 oy top-toza garantiya.